から力つかないよ。라이언 에미뉴, 에미뉴노 3개 우리야 레스토랑 칼리아니스, 칼리아네 Caracoy, Caracoy is this. Caracoy. Ne gelin? Bepul bep ketdi ya. Chiqarib olamiz aka, bankrot qilamiz. O'zingizga qanday bo'lsa bankrot qiladi bu. Pulimni chiqarib olamiz. Oxirida o'sha to'rlarni qaytib beradi-yu, davlat tushib. Ha, to'g'ri. U bilan. Bosh qara bo'ldi. Atalovda tekis. Tegadigan joyi bor ekan. Qizilchisi qaroy, qizil. Всем, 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 до свидания. Что? Kişini alıp gidip durup satardı gücükte. Bizdeşçe. Bizde satardı. Ooo, neymiş patlı kupur. Haa, neymiş. Hani evde tilfillerden bir görevi çekerken aldı. Okay, now.
bu yo'lini ham o'zgartirar ekanda. Boya aliylar bilan keldi yo'lda bizsa. Mana o'tgan safar mana shu kelamiz bo'ldik, qarang. Ha. Mana shu kelib dam oladi, fosh. Parom. Mashina yani. Tezot. Люди, народ, вот этот район называется Каракой. Вот здесь можно искупаться. Стамбул, Каракой. Yeah.